Hozirgi kunda eng zo'r, nima deydi, mavzulardan bittasi bu soch to'kilishi. Juda ko'pchilikda soch to'kilish muammolari mavjud. Faberlic kompaniyasidan halol sertifikatiga ega aynan mana shu qora zira tarkibida bo'lgan soch to'kilishi uchun maxsus натуральный, 95% tabiiy bo'lgan halol sertifikatiga ega mana shu shampunimizni tavsiya qilaman. Bu shampunimiz, demak, 103 19 artikuli, 380 milligramm, judayam barakali. Agarda siz bu bilan qo'shimcha sifatida 117 bo'lgan, ya'ni ekspert seriyamizni mana shu spreyni xarid qilsangiz, sizda natija ikki baravarga kuchayadi. Buni o'zidan ham natija olayotgan mijozlarimiz judayam ko'p. Agar sizning sochlaringiz juda juda quruq bo'ladigan bo'lsa, bu bilan qo'shimcha sifatida siz o'zingizga Faberlic kompaniyasidan bu spreyimizni yoki bo'lmasam mana shunday balzamlarimizni xarid qilishingiz mumkin. Faberlic kompaniyasini onlayn magaziniga a'zo bo'lish uchun esa 90 689 45 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin. Telegram va WhatsApp orqali murojaat qilsangiz, bepul o'rgataman.